Yashaolasanmi kim? Salam aleyküm. Yaxshimisiz, sog'ligingiz yaxshimi, Qarman? Var bo'lin, kimsiz? Yashulli, hozir Xazar MIBdan oldim nomeringizni. Kreditlar bo'yicha chiqib turib sizga. Hava? Shunga hozir yana o'nmay turgan kommunallar chiqib bo'ldi ekan, фермерский хозяйство larniki. Shularni bir отчет ini olib bersak edim, область dan chiqib turib biz hozir. Kim aytyapsizmi? Men raqs o'qituvchisiman. Xazar MIBda ishlamaysizmi siz? Ha, men Yangi bozor rayonida musiqa maktabida raqs o'qituvchisi bo'laman. Oho, adashib burdim. 79 32 axir nomeringiz, sizni nomeringizni aytdilar hozir mana. Kechirasiz, uzr, men raqs o'qituvchisi, men bank xodimi emasman, kechirasiz. Bankda ishlamayapsiz, ag'ang? Yo'q, men raqs o'qituvchisiman, 33 yildan beri ishlayman shunda. Hop. Unda uzr, lekin bir kishini nomerini deb beradi. Сестра, uzr, kechirasiz. Men сестра ngiz emasman, erkak odamman. Hop, uzr, unda kechirasiz, брат. Rahmat, sog' bo'ling, hayitlaringiz bilan. Yaxshi, o'zingiz ham, брат, hayitlar bilan aytmangcha, hayitlar yaxshi kutib oling. Rahmat, birga bo'laverki. Yaxshi, rahmat, брат.